farq qolmagan daryo bo'yidan. Zax va yuvindiga to'lgan bu beton. Deyishdi, yaxshi emas yashash muhiti. Xushdan ketqizadi. Xolan saxiydi. Toshkent shahri Uchtepa tumani 11-mavzesida joylashgan 50, 51, 52 ko'p qavatli uylarda istiqomat qiladigan fuqarolar tomonidan millar dasturiga murojaat kelib tushdi. Unga ko'ra fuqarolar bir necha yillardan buyon kanalizatsiya quvurlari yorilib, yerto'lani suv bosib, uylardan badbo'y hid anqishi va zax holatiga kelib qolishidan aziyat chekishadi. Первый подвал вообще сосып ятыпты. Вот пойдемте, зайдем в подвал, посмотрим. Жунаем сосып ятыпты. Скоро там лягушки появятся. А Ибрагим этот, Насырбеков, ничего не делает. А палец, а палец. Помогите нам, пожалуйста. Канализация по всему дому ужасная. Вонь невыносимая просто. Подвалда су тошиб ятады. У нече марта айтилганыга карамастан, хар дайым су ширилаган оз ишлады. У яка чусалары чивинлар, канагадар хашаратлар учу бирген болады. Я плачу 700 тысяч в месяц. За что плачу, я не знаю. Muammoni o'rganish jarayonimizda ushbu hududga mas'ul bo'lgan mutasaddi ham voqea joyiga yetib keldi va biz undan rasmiy izoh oldik. Kanalizatsiya sentralni kanalizatsiyadan bu yoqqa ichkariga dom yurib o'rgan ekan. Bizani bu xodimlarimiz kelib, nasosda tortib, tozalab, ana qilishda endicha oxirgacha qilinmayapti. Hozir shu nazoratga olamiz. Xudo xolasa o'sha ertagacha bir sutka ichida, masalan 24 kun ichida, 24 soat ichida hammasini ko'rib, berib, ana qilib beriladi. Год уже начальником ЖЭКа. Год, ничего не делаешь. Какие 2-3 дня даёшь? Что ты мозги крутишь мне? Учреждения, я при вас это скажу. Учреждения, ты сколько мне обещаешь с подвала выкачать воду? Сколько мне обещаешь? Воняет, не могу, скоро лягушки там будут. Квакать уже скоро будут. Ребята не работают? Не работают. Что, какой? Откачают, а вода течет, течет. Когда трубы сделаешь? Нормальные. Поэтому здесь все вода. И летом воняет, течет. Везде звоню. Ему говорю, без толку. Вот, как с гуся вода, дедам, вот без толку. Bir tane düşünüş gerek ki, kars iki koldan çıkardı. Podvaldaki suyun tartış yarayları, hani başlanıyor, tartılıyordu. Bu siz nasıl olsun ki, bir saat, yarım saatten beri için uçuruluyor. Hazır ben şimdi ne dedim. Bu halese şu mamma olan, uzağa bilen, şamba atıq ki, bertaraf olan, iki gün içinde bertaraf böyle düşünüyorsunuz. Fuqarolarının aytishicha aynan shu ko'p qavatli uylarda lift muammosi ham mavjud bo'lib, liftlar har 3 kunda ta'mir talab ahvolga keladi va ko'pincha o'chirilgan holatda bo'ladi. Liftimiz yaxshi ishlamaydi. 2 kunda, 3 kunda bir buziladi, 3 kun ishlaydi, 2 kun ishlamaydi. У нас в аварийном состоянии лифт. Biz o'sha 9-etaj, 8-etajlarimizda qariyalar istiqomat qilganligi tufayli ularga doim qiyinchiliklar tug'dirib chiqaradi bu narsa. Это из-за этого лифты иногда часто не работают. Liftlarimiz dasturga kiritilgan. Ko'pchilik mutasaddilar aytib o'tishadi, dasturga kiritilgan deyishadi. Bu qanaqa dastur shu haqida bizga ma'lumot beramiz? Davlat tomonidan aniq qilinganda, aynan shu domlada 3ta liftimiz muammoli. 3talasini ham ko'rib, qayta chiqib, o'rganib, shahar hokimiyatidan odamlar keldi, hammasini o'rganib chiqib, shu liftlarimizga anaqa xat hujjatlarini hammasini taqdim qilishdi. Yangi yilning 1-oyiga qo'yilish kerak. Eng birinchi keladigan liftlar shu yerga kelishi kerak. Lift muammosi yanvarda, kanalizatsiya 2 kunni o'zida, mutasaddi rahbar turadimi so'zida. Bu holatlarga yanada oydinlik kiritish uchun o'tsa ham yillar, mavzuga qaytarmaylar.